209 X birinchi, hali O'zbekistonda birinchi bo'lib o'zim haydayapman. Akamiz, xudo xohlasa, birinchi bo'lib Zeekr 9X mashinasini haydayapti. Bizani mashina emas, lekin biz ham buyurtma asosida olib kelib beramiz. Hozir buni tushsa, sekin videosini qo'yishga harakat qilamiz, akalar. Shuv bo'layotgan Zeekr 9X mashinasi O'zbekistonda, Toshkentda, akalar. Akalarimiz buyurtma asosida olib kelishgan ekan. Bizani mashina emas, shunchaki video olma. Lagan diskalarga ham alohida ahamiyat beringlar. Mashinamiz qora kuzov, qora salon. Havas qilganlar hammasiga nasib qilsin iloyim, akalar. Eshiklar avtomatik ochilib yopiladi. Mashinamiz, adashmasam, Denzadan kattaroq, akalar. Mana звездный Nivalarga alohida e'tibor beringlar. Akalar, agar aloqaga chiqsanglar, 40 kun kutish sharti bilan xohlagan to'lov usulida olib kelib beramiz. Xohlasa naqdga, xohlasa firmangiz nomiga, xohlasanglar представление ga. Shunchaki video qilib qo'yyapman. Biz ham shunaqa mashinalarni olib kelib beramiz degan ma'noda, noto'g'ri tushunmaysizlar. Havas qilganlar hammasiga shunaqa mashina nasib qilsin.